Yan baştan avantaj egen atları da. Bagira namlapları da. Tarzanda zaman çoğundu Bagira namlapları da. Kana Alişir Polvan'a kim bu? Navoiy, Andarishi Balshirikni polvoni, Alisher polvon omadlarni bersin. Alisher polvon, Burxon polvonni farzandi. Doktor bo'yimizning Bagira nomlotlari bilan. Azamat akamizning Bagirasi bilan Alisher polvon 6-chi marramizga. 400 ming so'mga tashladi. Davron polvonni yordam bilan tashlab, omadlarim desin. Qara harakat qilamiz polvonlar. Qara chopamiz. Surxondaryo fanatim chiroqchimay o'charatim qanatim Qarag'anda xal baxshi balam bor xalqi uchun jonim berar jonatim Samarqand Navoiyda fanatim Raqqa ko'tarilgan harakat qilamiz polvonlar Ali Jo'rabek polvon maxkam bu Katta qo'rg'on Jizmonsoyli polvoni Jo'rabek ko'rak maxkam bu Jo'rabek polvon Aka ko'tarilgan. Al harakat qilamiz polvon mahkam, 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 mahkam. Chop, polvon, chopma, chop. Jo'rabek polvon. Yon boshdan avantaj egan otlarida. Bagira nomlotlarida. Farzanda zaman chondi Bagira nomlotlarida. Jo'rabek polvon. Jo'rabek ko'rak. 1 kg 200 ming so'm yolladi. Menga yetarmaladoy, qo'shiqlarimiz alatoy, sening uchun xizmat etar daragoy.